Man Leon abaya so'rayotganlar, man Leon materialdan xuddi shunaqa oldi ochiq. Buni buyurtma qilsak, xudo xohlasa, oldini yopib ham qilib berishadi. Oldi ochiq turadi и bazasi bor o'zida. Agarda shuni o'zidan ham kimga kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqib qo'ydi, olishimiz ham mumkin. Ну, baribir oldin yopiq turgani yaxshi, chunki oldi ochiq bo'lsa, sal неудобный bo'lib turadi. Mana buni расцветка si ham bor ekan, mana. Ko'ringlar. Yaqin qarindoshlar, qanaqadir tanishlarga qidirib yurishgan bo'lsa, shu videoni ulashib qo'ying. Ko'rishsin, xudo xohlasa, zo'r narxda qilib olib beramiz. O'zida mana bunaqa sharfi ham bor. Sharfi juda ham katta bo'ladi. Ro'mol o'rnida hisob. Toshlardan ko'rasizlar. Mana. Orqa tarafi однотонный bo'ladi. Boshqa turdagi mana bu ham вообще zo'r ekan. Oq abaya so'raganlar bormidi? Bu orqa tarafi ekan. Shunaqa abayalar qaranglar, вообще zo'r narsalar chiqib ketibdi o'zi qisqa vaqt ichida mana. Buni oldi tarafi mana.